Masalan, inson uchun G'ayrat Xo'ja eng xavfli hayvonlar yoki nimalar nimalar deb o'ylaysiz, masalan, odamni eng ko'p o'ldiradigan? Endi xavfli, masalan, ilon xavfli. Ilon xavfli. Timsoh xavfli. Yana nima xavfli? Sher xavfli. Keling, shuni 10 taligini hisob nima qilib chiqaylik. Odamni eng ko'p o'ladigan qaysi hayvon va nimalar dastidan? Shu ilon bo'lsa kerak bu. Qarang, 10 taligi, 10-chi o'rin. Pastdan. 10-chi o'rin. Gippopotam, begemot. Begemot 3,5 tonna chiqadi. O'zi mana bizda sovet multfilmlarida bizga bir haligi yuvoshgina yoqimtoygina hayvon qilib ko'rsatdi. Bechora ko'z yoshlari bilan. Begemot dunyodagi eng xavfli hayvonlardan biri. Nihoyat ehtiyot bo'linglar. Agar Afrikaga borsalaring. Bu vahshiy hayvonmi? Bu juda ham dahshatli. Bu arslondan ko'ra bundan ko'proq odam zarar ko'rishi mumkin. Bu juda xavfli. 3,5 tonna keladi. Bu 30 km tezlikda yuguradi. Mash 3,5 tonnali massa. 3,5 tonna massa 30 km tezlikda yuguradi. Abror Xo'ja, shu joydan belgilanglar, buni alohida olib chiqamiz, chunki biz kutmagan ma'lumotlar kelyapti-da. 30 km tezlikda yuguradi va bu suvda ham fantastik tezlikda suzadi. Hatto kema, o'sha boyagi motorli kemalarga ham yetib olishi mumkin. Va yiqitib u yerda odamni halok qilishi mumkin bemalol. Bu odamni yemaydi-ku? Yeydi. Bu g'ajib tashlaydi. Bu ham o'txo'r ham go'shxo'r. Bu mutlaqo xavfli hayvon. Nihoyatda xavfli hayvon. Hurmatli muxlislar, studiyamizda ham biroz jonlanish bo'ldi, chunki qo'rqinchli ma'lumotlar aytilyapti. Afrikaga endi borganlar endi bir ma'lumot beryapsizda endi borib qolsalaring ehtiyot borgan odam ehtiyotini qilib borish kerak. Ehtiyot qilib borish kerak albatta. Ya'ni videolarni ko'ramiz. Ya'ni haligi multfilm, sovet multfilmlarga ishonib begemot bilan rasmga tushmanglar yani. Begemotchamdi. Ha, meni begemotchamdi. Haligi ananda begemotlar juda yoqimtoy bo'ladi-ku. Lekin bular hali og'zini ochayotadi, qushlar bilan tishini tozalaydi deyishadi juda. Endi qushlar bu kerakda, o'sha kasalliklardan nima? Ular o'zi teginmaydi qushlarga. Ammo bilasizmi G'ayrat Xo'ja, hatto timsoqni ham belini sindirib yuborar ekan. O'rtacharoq timsoqni tishlab belini umurtqasini sindirib. Timsoqlar ham bulardan qo'rqadi. Qo'rqadi. Buni hatto bolasini ham yeya olmaydi ular, o'sha tishi o'tmaydi, qalinda. Lekin juda xavfli. Har yili qarang, o'rtacha tims mana shu gippopotamlar dastidan 500 ta odam halok bo'ladi Afrikada. 500 ta. Bu kam emas. Keyingi o'rin, 9-chi o'rin. Afrika fili, fil. Ko'rsatib boring. Afrika fili. Juda ham xavfli. Ammo olijanob hayvonni biz ham buni juda olijanob deb o'ylardik. Balandligi 4 metr. Tasavvur qiling. Og'irligi 12 tonna. G'ayrat Xo'ja. Bu Hindiston filidan katta bu. Hindlarning fili kichkinaroq, bu Afrikaning fili kattaroq bu. Bahaybat. 12 tonna o'ylab ko'ring. Eng dahshatlisi bu 40 km tezlikda yugura oladi. 40 km. U har qanday jonzotni agar suv bo'yida yoki bir qandaydir bu yemish yeyotgan joyda agar har qanday jonzot unga raqib nima deydi? U o'ziga raqib hisoblaydi. Uni hududiga agar kirib borsang, u seni o'ldirmasdan qo'ymaydi. Tasavvur qiling, odamlar ko'pincha ana shundan xavf, mana shu xavfga e'tibor bermasdan har yili mana shu fillarning dastidan 600 kishigacha odam o'ladi ekan Afrikada. Bular hayvonot bog'ida jimgina o'tirsin. Endi hayvonot bog'ida albatta ovqat biladi-da, odam ovqat beradi u yerda. Odamni qo'liga qarab qolgan. Ha, u yerda qaramaydi. Keyingisi qarang, timsoq. Ha, endi buni tushunsa bo'ladi. Timsoq tushunsa bo'ladi. Bu juda ham dahshatli, 7 metr. 7 metrgacha boradi, 1 tonnagacha boradi. Bu haqiqiy maxluq. Haqiqiy chudo, nima deydi? Ajdar haqiqiy. Mana o'z dunyoda bir 3ta 4ta bir hayvon jonzot borki, ularni bolasi ham xunuk. Juda ham. Bu shulardan biri shu timsoqda o'zi. Masalan, boygali sherlarni, aytgan yo'lbarsdan bolasi kichkinaligida mushukcha bo'ladi-ku. Voy, juda shiringina ekan deysan, lekin 6 oy 7 oydan keyin qo'rqinchli bo'lib qoladi. Lekin bu timsoqning bolasi ham juda bir shunday. Timsoq bu nihoyatda sovuq. Buni endi og'ziga tushgan narsa omon qolmaydi. Lekin Avstraliyada bir kun xabar o'qiyamiz. Avstraliyada bir ayolni timsoq tortib ketdi. Nimaga ketsa, dugonasi bilan o'sha yerda cho'milayotgan ekan. Voy, tortadi albatta. Timsoq bor joyda. Ha, Afrikada mana shuning uchun qancha odam o'ladi. Bizni bir do'stimiz bor, balki efirda ko'rayotgandirlar. Hatto bassenga, yopiq suv havzasiga bir o'zi bormaydi. Yoshligida bir film ko'rgan ekan, shu bassendan timsoq chiqqan ekan. Endi filmlarda bo'ladi-ku bular. Shunday. Al qaysi kinoda haligi Avstraliya film bo'lardi. Shu bassendan timsoq, men aytaman, yo'q, O'zbekistonda yo'q, qimmat jonivor deyman timsoq bu. Hech kim bassenga sop qo'ymaydi uni. Baribir yonida kimdir bo'lsin deydi. Bir tonna endi o'ylab ko'ravering, u mahluqotni tasavvur qiling, 7 metr.
bir tonna. U bu degani bir 4 ta buqami. U bemalol agar u nafaqat u bitta buqani bemalol albatta timsoq bu juda ham xavfli, xavfli ham qo'rqinchli juda. Mana shu timsoqlar dastidan har yili 1000 ga yaqin odam halok bo'ladi. 1000 ga yaqin. Bu qaysi hududlarda ko'proq? Albatta Afrikada. Endi Hindiston, Avstraliya, mana shu hammasida 1000 ga yaqin odam halok bo'ladi. 4-tinchisi bir surati bor. 4-tinchisi deganda pastdan 4-tinchisi. Pastdan 4-tinchisi. Bu menimcha 6-tinchisi bo'ladi. Askarit degan nima bor? Chuvalchang. Ya'ni bu inson oshqozonidagi ichaklarga kirib olishi mumkin. 30 santimetrgacha bo'ladi. Bu asosan ifloslangan suv va ifloslangan ovqatlardan o'tishi mumkin. Shu suratni ko'rsatmaydimi? Bo'ldi, bildi ko'rdik. Bo'ldi, ko'rsatma. Bu yoqdan olib tashlang. Banderni chiqarib qo'ying. Dehqasiyatda. Jo bir bo'ldi. Endi qarang, bu dahshatli nima ekan. Mana shuni dastidan inson har yili mana shu parazitni dastidan 2.5 minggacha odam o'ladi. Bu o'sha nimada turadi. Keyingisi chayon, skorpion deyishadi. Buni ham surati bor mana. Bu ham dunyoda eng xavfli nimalardan bittasi. Bitta turi bor. Hatintota tamilus degan turi bor. Hindiston, Pokiston, Nepal va Janubiy Osiyo, shuningdek Shimoliy Afrikada keng tarqalgan. Buning chaquvidan mana shu chayonni chaqishidan 2.5 mingdan 3 minggacha odam o'ladi har yili. Bu ham bitta nima. Keyingisi assassin qo'ng'izi bor. Mana assassin qo'ng'izi deyiladi. Assassin ham nomi ham ali hassosli. Bu haligi hassosli. Yaqin sharqdagilar. Assassin qo'ng'izi, ha, bu nima deydi? Shunaqa bu chaqsa borku shagas degan kasallikka uchraysiz, o'lim bu ajal kasalligi. Mana shu kasallikdan markaziy va janubiy qarang, bu asosan markaziy va janubiy Amerikada yashaydi. Bu qo'ng'izlarning dastidan yiliga 10 mingta odam o'ladi. Aynan mana shu qo'ng'izlarning chaqishi tufayli 10 mingta odam o'ladi har yili. Asosan janubiy Amerikada. Shuning uchun Amazonkaga borish sal o'ylanish kerak. O'zicha qilib bormaymiz bu ketishda. O'zimizni Aydar ko'ldan qo'ymasin. O'zimizdan qo'ymasin. Keyingisi bu menimcha 8 bo'ladimi? Yo'q. Ha, 4-tinchisi bo'ladimi? 5 dan o'tib. Ha, 4. 4-tinchi o'rin it ekan. Itlar ekan, odamni eng ko'p o'ldiradiganlar 4-tinchi o'rin it. Afsuski it quturish degan nimasi bor, kasalligi bor. Quturishni bilamiz. Mana shu quturish nimasidan qarang, itlar afsuski o'ta xavfli ekan-da it ham. Yiliga 25 mingdan 60 ming kishigacha aynan itning qopishidan o'ladi. 25 mingdan 60 ming kishigacha. Asosiy xavf qarang, eng qizig'i meni hayratlantirdi G'ayratxo'ja. Itlarning quturishi, o'lishi, o'lim nimasi, agar materiklarda hisoblaydigan bo'lsak, asosan Afrika va Osiyoda ko'p uchraydi ekan. Itdan o'lish. Demak, boyaga taraqqiy qilgan mamlakatlar u emlasa kerakdi yoki meditsinaga qarasa kerakdi. Aynan Afrika bilan Osiyoda o'lyapti. Safarlarda ham ko'rdiki, balki ular emlangan to'g'risida belgisi bo'ladi. Shunday. Demak, o'sha bunga ham e'tibor berish kerakda, meditsina menimcha itga ham. 60 ming odam o'lar ekan, o'ylab ko'ring, bu hasil ekan emas-ku. Va keyingisi 3-chi o'rinda mana ilonlar. Ilonning 3000 dan oshiq turi bor dunyo bo'ylab, shundan 600 tasi zaharli hisoblanadi. Albatta juda ham o'sha dahshatli zaharli ilonlar bor. Masalan, qora mamba. Bilasiz, Afrikada qora mamba. Ana shu qora mambaning 2 tomchi zahari insonni bir necha sekund o'ldirishga yetadi. Bitta chaqadi, bir necha minutga ham bormaysiz. Mana shu ilonlarning dastidan har yili qarang, 50 mingdan 140 minggacha odam o'lar ekan yer sharida. 140 minggacha odam aynan ilon zahridan o'lar ekan. Ikkinchi o'rin chuchuk suvda yashovchi nima deydi haligi? Shilli qurtmi, ulitka deydi-ku, o'zbekchasi nima bo'ladi? O'sha rasmini ko'rsating mana. Bu ikkinchi o'rinda turar ekan. Mana shu shilli qurt, buning zahari nima deydi? Kanotoksinmi, shunaqangi zahar bor ekan. Mana shu ulitka ana shu zahar bilan nima berar ekan insonga. Bu endi insonga sezilmaydi-da bu. Juda xavfli, bu bemalol tegib ketsa ham. Tasavvur qiling, mana shu ulitkaning dastidan parazit infeksiya o'tar ekan-da odamga. 200 minggacha odam aynan mana shunda o'lar ekan dunyoda. 200 ming. Asosiy o'lim shundan ekan. Biz buni endi eshityapmiz. Endi eshityapmiz haqiqatan. Va birinchi o'rinda toping chiqaysiz. Pasha. Faqat nima deydi hali? Maskit deydimi? Maskit. Bu bizda nima deydi buni? Chivinmi? Maskit.
Pashsha deydi bizda. Ya endi bu hali O'zbekistondagi mashhur savol. Pashshami chimimmi degan savol bor. Shunday shunday. Xullas, o'shani chaqa degani. Chaqa degani. Qarang, juda ham o'sha ko'pchilik buni kutmagan bo'lsa kerak. Aynan moskit pashshaning infeksiyasidan virus, bakteriyalar, parazitlar mana shu olib keladi. Juda ko'p bakteriyalar va turli xil yuqumli kasalliklar natijasida har yili 725 mingdan 1 milliongacha odam o'ladi. Bu birinchi o'rinda turadi qotil, inson qotillik bo'yicha. Mana shu aynan mana shu pashsha. Tasavvur qiling. Birinchi o'rinda turadi ekan.